Tamam, profilda Toshkent shahridan hamma joyga qulay bo'lgan joydan 230 sotixga joylashgan uy topib qo'ydik. Bu joyimizni lokatsiyasini tushuntiradigan bo'lsam, Parkenskiy bozordan shundoq kelish, Salkovskiyning perikroskasi. Bu tomonimizda Sapovchimiz, aviator kardinka bor, hamma joyga qulay joy, Yangi O'zbekistonga. Bu tomondan Maksim Gorkiy metro ham yaqin. Shu joydan Novostroykalarni shundoq orqasidan 230 sotixga joylashgan uyimizdan hozir obzor qilib beraman. Birgalikda ko'rib chiqamiz. Mahallamiz tinch joy ekan, ko'rib turibsizlar. Bu tomondagi mana shu oldi fasadi 7 metrni tashkillashyapti, 6-7 metr. Joyimiz shundoq uzunasiga kengayib kirib ketishgan ekan. Ko'rib chiqdim. Hozirlar bilan mana birgalikda ko'ryapmiz. Kirishimiz mana shunday darvozaxona. Bu tomonda uy qurilgan, mana hovli kichkina. Agar bu joyda oladigan odam o'zi uchun novostroyka qilib, boshqatdan planirovka qilib qurib olaman desa, juda ham zo'r joy, tinch joy ekan. Ko'ryapsizlar, agar olib vaqtincha yashab turaman deganlar uchun bu tomonda 3 to'rxonasi bor ekan. Kanalizatsiya, suv, hammasi, gaz bor, tayyor holatda olib yashayapsizlar. Bu uyimizga egalari 125 ming dollar narx so'rashyapti. Yana kelib savdolashib olasizlar. Tez sotaman profildan keldim desalar, yana kelishtirib beriladi. Pastda raqamlarni qoldirib qo'yaman. Qolgan ma'lumotlar hammasi telefon orqali bo'ladi. Bu videoni esa Toshkent shahridan uy kerak degan, qulay joydan uy kerak degan tanishlarga jo'natib qo'yinglar va bitta like bosib, qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Shunaqa uylarda o'tkaza olmaslik uchun obuna bo'lib qo'yinglar.